Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli yurtimiz a'zolari, Xudo xolasa mana keyingi zakazimiz mana tayyor bo'ldi. Bu yerimizda mana Xudo xolasa ko'rishlar mumkin. Bitta ikki qanat bilan, bitta kichkina rom bilan o'rnatdik mana. Xudo xolasa mana ko'rishlar mumkin. Rangi ham o'ta zo'r mana. Aniqlar rangdan. Zamonlar ham o'ta ideal darajada mana. Aynalik, Xudo xolasa kamizlarni bilan bir yo'l splashon kelib, olib kelib chiroyli qilib berdi mana egasiga. Ochiladigan bo'ldi, moy ham ochiladi. 2 qanotli mana Xudo xolasa 08 da bo'lgan. Ko'rishlar mumkin. Xudo xolasa. Orqalari ham mana hamma yo'q zo'r bo'lgan Xudo xolasa. Qalindan bo'lgan. Motorlar tuzalgan ko'rib boradi. Ha, mana Mersa otishni berasizlar. Ko'rishlar mumkin. Mana kimga shunaqa kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar, aloqadamiz bor. Xolos nomerimiz 91 487 0033. Xohlagan fasonlar, xohlagan dizaynda qilib beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, oddiy bo'lib o'rnatib beramiz. Hammalarga rahmat, ishlarga omad.